bolalar, talabalar, qiziquvchilar, tinglovchilar. Bugun o'sha Artun doimgi shu bo'layotgan tadbirlardan o'zgacha shaklda tashqaridan ustozlarni taklif qilganmiz, tajribali insonlarni taklif qilganmiz. Bugun yana bir yaxshi bir kitobning mutolaasiga bag'ishlangan, muhokamasiga bag'ishlangan qolaversa shuni o'qigan va bugun hayotida tadbirkorlik, biznes, ilm yo'lidagi muvaffaqiyatlar bilan o'rtoqlashish maqsadida mehmonlarni taklif qilganmiz. Asliddin Aslanov, tadbirkor, Aslanov Suleyman, tadbirkor, O'zbekiston agrotexnoset asoschilari hamda sizlar biladigan o'sha Registon o'quv markazi direktori Arslonbek Normurodovni taklif qilganmiz.